Kimsiz? Nima qilyapsiz bu yerda? Nima qilmoqchisiz, singlim? O'zingizni o'ldirmoqchimisiz? Sizga nima to'yib ketdim? A to'ygan bo'lsangiz, mana жвачка chaynab oling, hazm bo'ladi. Kerak emas menga жвачка. Hammasidan siqilib ketdim. Siqilgan bo'lsangiz, sigaret chakib oling. Kerak emas. Hech kim yoqmayapti o'zi menga. A mana men yoqaman. Boring. Hayotda ma'no ham qolmadi. Eh singlim, hayotda ma'no kerak bo'lsa, ma'no so'zini teskari o'qing, onam bo'ladi. Motivatormisiz? Nima balo? Ha, motivatorman. Kursimga yoziling, pul zarur. Rostdan. Ha? Tashqamda xursandman. O'layotganimda ham motivatorlar paydo bo'ladi. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes.